Cum tot vorbim și chestia asta? Assalamu alaikum, hurmatli deputatlar, qadrli faollar, ommaviy axborot vositalari vakillari, blogerlar. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevich Mirziyoyevning tashabbuslari bilan ilk marotaba hokimlarning keng jamoatchilikka 2020-yilda amalga oshirilgan asosiy ishlar yakunlandi hamda 2021-yilga mo'ljallangan ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirishning eng ustuvor yo'nalishlariga bag'ishlangan murojaat namasi taqdim etilmoqda. Savdo markalarini boshladik. 13-dekabrdan boshlab mahsulotlar ko'paytirilgan va kuchaytirilgan rejimga o'tamiz. Shu tarzda Xudo xohlasa yangi bayramgacha qish bahor mavsumida xalqimizga oziq-ovqatga bo'lgan talabni narx-navo masalasini hal qilish harakatdamiz. Sessiyasini yopiq e'lon qilaman. Sog' omon bo'lsinlar, ekologiya tarafdorlari.